Mana, obunachilarim, o'zim marketdan narsalar заказ qilgandim, ammo ana shu yerda ochib ko'rdim, o'zim ochib ko'rib. Mashinamga konsentratsiyasi ham bor, mana, ham chiroyli. Mana. Bu o'zi, keyin bu. Mana. Endi bularni hammasini ochgandan keyin yana bir ko'rsataman. Mana, olgan narsalarimni yig'ib bo'ldim. Bu teradigan сушилка miz, bu mana aylanadi. Bu мочалка, chiyarchiligiga ketadigan narsa. Bu ham mashinaga qo'yiladi, chak mashinaga. Bu mana oldim. Bu mana yopqich, rasmlarini tashlayman. Bu mana холодильник ka, bu ham холодильник ka pastkaga qo'yiladi, narsani alohida qilib qo'yish uchun. И mana bu sumkani oldim, lekin sumkasi menga yoqmadi, umuman yoqmadi. Qo'ldagilar shunday tikilganga o'xshaydi, sumka bo'lmabdi. Mana bu olgan narsa, mana shular. Sumkasi umuman menga yoqmadi, arzimaydi puliga.